Yosh kelinlar homiladorlikning ilk bosqichida aroq ichishga hamda sigaret chekishga toksikoz bo'lib qolishadi. Sizni toksikozingiz shunda aroq bilan sigaretga bo'ldimi? Hozir bo'ldi. aroq bilan sigaretga Aroq emas, pivoga bo'lgan. Birinchisi, bu ayollar bosh miyasidagi dopamin tizimi bilan bog'liq bo'lib, odatda alkogol va spirt mahsulotlarini iste'mol qilib yurgan ayollarda shu moddalarga nisbatan xohishning yanada paydo bo'lishi holati bilan kuzatiladi. Ikkinchi sababi, homiladorlikning ilk davrlarida gormonal disbalans holati yuzaga keladi. Buning natijasida esa organizm juda ham harakatchan bo'lib qoladi va impulslarni boshqacha qabul qila boshlaydi va stressni yo'qotish maqsadida oldin qilgan ishlari, ya'ni alkogol va sigaret mahsulotlarini qabul qilishga xohish paydo bo'ladi. Uchinchisi, homiladorlikning ilk davrida ayolning organizmida, xususan uning og'zida turli xil sezuvchi retseptorlarning miqdori o'zgaradi va ular boshqacha qabul qilib boshlaydi ta'mlarni. Va o'sha uchun shunaqangi bir g'ayritabiiy narsalarni iste'mol qilishga nisbatan xohish paydo bo'ladi. Lekin ko'pchilik holatlarda ushbu ta'mlar eski xotiralar bilan bog'liq bo'ladi. Homiladorlikning ilk davrida siz nimaga toksikoz bo'lgansiz? Kommentariyada yozib qoldiring va ushbu videoni homilador tanishlaringizga albatta jo'natib qo'ying.